Azaldan bahar kırışı bilen xonadonimizni obod qilishga kirishamiz ve uy qurishni boshlaymiz. Eng arzon uy. 3 barobar energiyani uyimiz kam sarfladi. Bu uyimizda hech qanaqa sifatga ishlatilmaydi. Bolta bilan urib ko'rsa ham sinmaydi. Bir sotuq ham qisi bo'ladi. Uyni yig'ishtirib, yana buzib, boshqa joyga olib borib, yana xuddi shunaqa qilib qurib qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Barcha-barchaga xayrli oqshom. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Azaldan bahor kirishi bilan ko'chalar, mahallalar qolaversa, xonadonimizni obod qilishga kirishamiz va yaxshi niyatlar bilan uy qurishni boshlaymiz. Endi soha vakillari hamma ishni loyihalashtirishdan boshlash kerak deb aytishadi. Shunaqa. Respublikamizda 1.5 mingga yaqin loyiha tashkilotlar bor. Bino mustahkamligini hisob-kitobini qilib chiqadi. Undan tashqari tejamkorligini hisoblash mumkin. Ya'ni elektr tarmoqda xarajat qancha kuchlanish ketadi, uni hisoblash kerak. Misol uchun kanalizatsiya, vodoprovod. Keling, shorumda lavhamizni tomosha qilsak. Berilgan hudud chegarasi bo'yicha kadastr hujjatlari asosida buyurtmachi tomonidan buyurtma qilingan topo xarita asosida loyiha ishlarini boshlaymiz. Loyiha ishlarini boshlashdan oldin buyurtmachi bilan qanaqa holatda binoni tushirmoqchi, ertaga xonalarning soni, hammasini keyin o'zimizning ham ma'lum bir standartlarimiz bor planirovkalar bo'yicha mijoz bilan fikrlashilayotgan paytda shu narsalarni tavsiya qilinadi. Shular hammasi tasdiqlanib bo'lgandan keyin asta-sekinlik bilan ko'rinishiga o'tiladi binoni fasad qismiga o'tiladi. Arxitektor bu bitta planirovka qilib beradigan odam emas, bu ham dizayner, ham interyerchi bo'lishi kerak planirovka qilganda shu narsalarni hammasini hisobga olish uchun. Qurilish uchun kerak bo'ladigan chizmalar mana hammasi shu yerda tayinlangan mana 3D holatga keltiriladi mana. Buyurtmachiga ma'qul kelsa bu narsalar rasm sifatida hammasini saqlab qolib ko'rinishlarini uni katalog sifatiga keltiramiz. Qarorlar tarafdan, quruvchilar tarafdan qandaydir o'zgarishlar bo'lmasligi uchun loyihachini ham qurilish jarayonida qatnashishi tavsiya qilinadi. Loyiha ishlab chiqish yana bir afzallik taraflaridan eng asosiysi yer maydonlarini, bo'sh yer maydonlari va unumli yer maydonlarini kamayib ketishi. Har bir qarich yerdan samarali foydalanish kerak. Yana e'tiborimizni monitorga qaratsak. Bir sotuq ham qisi bo'ladi. Bu bir sotuq degani 10 ga 10 degan joy uchastka bo'lgandan keyin o'zing kichkina bo'lsang hovlichasi bo'lishi kerak, mehmon kutadigan yaxshiroq zali bo'lishi kerak, qanaqadir darvozaxonasi bo'lishi kerak, qanaqadir chiroyli zinalari bo'lishi kerak. Shuning hammasi inobatga olib qilinadi, loyiha ishlari amalga oshiriladi. Hozir asosan high-tech bilan neoklassika degan yo'nalish kirib kelgan. Avvalambor high-techda строгий углы avvalda ishlatilmaydi. Bu yerda ham ahamiyat beradigan bo'lsa, mana to'rburchi, oynaroqli to'rburchi, mana perillalar ham to'rburchi, bu yerda hozir fontan tushmagan hozircha. Hamma narsa kvadrat, buyurtmachilar bo'lsa, asosan klassika ko'p zakaz qilinadi, sabab qaytakni boshlayotganlar ham oxiri anaqaga o'tib ketishyapti. Bari klassikaga o'zgartirayotgan joylar ham ko'p bo'ldi. Bugungi kunda endi yangi talablar qo'yilmoqda. Yangi shahar sozlik kodeksiga va undan oldin chiqqan qurilish sohasini rivojlantirish strategiyasida o'zining aksini topgan talab bor. Bu xususiy sektordagi yakka tartibdagi uy-joylarni agar 12 metrdan baland bo'lsa yoki 2 qavatdan oshadigan bo'lsa yoki umumiy maydoni 500 kvadratdan ko'p bo'ladigan bo'lsa, uni qurish tartibi boshqacha bo'ladi deyilgani. Ya'ni qurilish tartibi qanaqa ketadi? Har bitta viloyatda shahar sozlik kengashi bo'ladi, qurilish boshqarmasini qo'shadi. O'sha binoning tashqi ko'rinishi, balandligi, uni yon atrofi obodonlashtirilishi, rejaga to'g'ri joylashtirilganligi ko'p chiqiladi. Endi mana 12 metr deyildi. Bu endi tomi bilan birgami? Da, binoning fundament qismi deyiladi. O'sha tomondan o'shani hisobga olmaganda 12 metr
dan oshmaslik kerak. Bu degani yer to'lasidan keyin 12 metr. Yer yuzasidan. Yer yuzasidan balandroq ham bo'ladi. Nimaga 12 metr deyilyapti? Ya'ni 2 qavatdan yuqori yoki tarafda uy-joylar deb ketilishi ham mumkin-da, lekin 10 metrdan 2 qavat qilishi ham mumkin. Shu orzu havasiga qarab uy-joy quradi. Qo'shimdan chiroyliroq bo'lsin deydi. Ozgina yuqoriroq bo'lsin yoki bo'lmasam ozgina ko'rkamroq bo'lsin. Eng asosiy nimasi xavfsizlik jihatlarini biz inobatga olmay qo'yamiz-da. Shuning sababli, ya'ni 12 metr. Bu shahar hududida ham qishloq hududida ham hamma joyda barobar ketadi bu talab. Talabni kiritishida yana bitta asosiy sababi bor. Toshkent shahrida oxirgi paytlarda 3 qavatli domlar 6 sotixni o'ziga binoni o'tkazib quryapti-da. Na uni obodonlashtirish, na uni bolalar maydonchasi, na avtoturargohi bor uni, na yong'in xavfsizlik talablariga javob beradi. Bular yakka tartibda uy sifatida qurilishi boshlandi. Uy qurilida kommunikatsiya 20 ta kvartiradan kanalizatsiyasi kelib turib, mahalladagi mujallagan turbaga ulanyapti. O'zidan o'zi mahallada suv tanqisligi mavjud bo'ladi, kanalizatsiya tizimi buzilishga olib keladi. Endi bitta oila turgan boshqa, 10 ta oila turgan boshqa farq qilyapti. Ikkita oilaning o'rniga 20 ta oila kelyapti. Bu kabi ko'p qavatli uy emas, o'zi uchun agar uy quradigan bo'lsa, o'sha 12 metrgacha uni loyihalashtirishi shartmi? 12 metrgacha balandligi bo'ladigan bo'lsa, 500 kvadratdan kam bo'ladigan bo'lsa, umumiy maydoni 2 qavatdan oshmagan bo'lsa, uni ishchi loyihasini ishlab chiqarish majburiy emas. Agar endi yaxshi niyat bilan uzoqni ko'zlab quradigan bo'lsa, loyihalashtirib qilgani yaxshi. O'sha Yevropadagi yakka tartibdagi uylar avloddan avlodga o'tib keladi. Bir asr, 2 asrdan beri turibdi o'sha uylar, shu uylarda shu haligacha insonlar yashaydi. Uy qurganingizdan keyin asrlar davomida turish kerak bu. Endi bu borada qurilish materiallari ham sifatli bo'lishi alohida ahamiyatga ega va shu o'rinda keling, navbatdagi mehmonimizni taklif etsak. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Marhamat. Do'stlaringiz, qarindoshlaringiz agar uy quradigan bo'lsa, tavsiya uchun sizga murojaat qilsa kerak. Albatta. Qay bir qurilish materialini xarid qilish kerak? Qay biri sifatli deb? Mana shu qurilish materiallari sanoatida faoliyat ko'rsatadigan xodim sifatida o'zimizda ishlab chiqarilgan qurilish materiallarini tavsiya qilgan bo'lardim. Sifati qoniqarlimi? Sifati albatta qoniqarli. Tegishli standartlar, talablarga muvofiq sinov ishlaridan o'tiladi va keyingina ishlab chiqarish boshlanadi. Qolaversa mazkur yo'nalishda yangi loyihalar ham amalga oshirilmoqda. O'tgan davr mobaynida 10 ta ilmiy tadqiqot yo'nalishlari bo'yicha 50 ga yaqin ilmiy innovatsion, amaliy, tajriba konstruktorlik loyihalari kelib chiqgan. Mana shu 50 ta ko'rib chiqilgan loyihalar ichidan 14.1 milliard so'mlik loyihalar moliyalashga tavsiya etilgan. Keling, lavhamizni tomosha qilsak. Azbazurit ichidan azbestni saralab olish texnologiyasi grant yutib olingan. Shu grant orqali texnologiya ishlab chiqildi. Texnologiyaning asosiy afzalliklari shundanki, bu Ohangaron, Angren va Bekobod zonalarida to'planib qolgan shifer ishlab chiqarish sanoat chiqindilari, texnogen chiqindilardan azbest xomashyosini saralab olish. Mana bu qo'limda ushlab turgan namunalar o'sha texnologiya yordamida olingan birinchi namunalar hisoblanadi. Bu azbest xomashyosi 100% import hisoblanadi. O'zimizda yo'q. Biz chiqindilarni qayta ishlash orqali importni qisqartirish masalasi ham yechim topiladi. Shifer namunasi biz texnologiya yordamida saralab olingan va quritilgan azbestdan ishlab chiqarilgan shifer. Hozirgi ishlab chiqariladigan shiferlardan deyarli farq qilmaydi. Har xil fizik mexanik ko'rsatkichlarga ham javob beradi. Bundan tashqari, issiqlik elektr stansiyalarining texnogen chiqindilari asosida yangi innovatsion qurilish materiallari, zalabeton bloklari ishlab chiqarish loyihasini ham amalga oshiryapmiz. Ushbu 1 yillik loyiha asosida mana bunday zalabeton bloklari ishlab chiqarilgan. Bu ham yengil, mustahkamlik darajasi qolishmaydi. Bino qancha mustahkam va yengil bo'lsa, shunchalik zilzilabardosh bo'ladi. Vazni ham oddiy pishiq ishga nisbatan mana yengilligi bilan ajralib turadi. Hozirda bazalt rudasidan yoki bazalt mahsulotidan yangi bazalt setkalar yoki bazalt armaturalar ishlab chiqarish bo'yicha yangi loyihalar amalga oshirilmoqda. Har qanday bozorga kirib kelgan yangi qurilish materialiga ishonch pastroq bo'ladi. Sababi u hali qo'llanilmagan bo'ladi. Hozir bu yerda ko'rib turganingiz bazalt asosida yaratilgan armatura temir armaturaga nisbatan ko'rsatkichlari bilan qolishmaydi. Bu o'zimizda Jizzaxda ishlab chiqariladi hozir. Bu simmaydi, mustahkam, hamma ko'rsatkichlardan o'tgan, Yevro standartlari asosida chiqarilgan mahsulot hisoblanadi. Bolta bilan urib ko'rsa ham sinmaydi.
Bugungi kunda dolzarb masalalardan biri bu energiya tejovchi materiallardan foydalanish, qolaversa mana shunday uylarni barpo etish. Bugungi kunda binolarni energiya tejamkorlik yuzasidan ekspertizalar o'tkazilyapti. Biz yashayotgan xonadonni tashkilot taklif qilib, energiya tejamkorligini hisoblab bergin deysiz mumkin. Ular sizga hisoblab berib, ya'ni qayerda ko'p energiya sarflanyapti? Samarasiz sarflanyapti. Yog'och romingizni mana bunaqa romga almashtiring deyish mumkin yoki uyni tashqi fasadini mana bu qismini isitishingiz mumkin, ya'ni qalinlashtirishingizni tavsiya qilish mumkin. Mana shu orqali qanchalik sarf xarajatlarini kamaytirish mumkin? Endi mana kommunal to'lovlarga bo'ladigan deylik. Bular misol tariqasida tushuntirib beraman. 120 kvadratli xonaga 60 kvadratga mo'ljallangan konditsioner o'rnating. Kecha kunduz to'xtamasdan ishlaydi. Vaholanki ko'pchilik kamroq elektr energiya sarflaydi deb kichikroq konditsioner o'rnatadi. Bu konditsioner o'sha 80 kvadrat isitish davrida yoki sovutish davrida o'zi yoq yonib ishlaydi, keyin dam oladigan periodi bo'ladi, dam oladi va yana yonib ishlaydi. Agar kichkinaroqni qo'ysangiz, u to'xtamaydi. Tejamkor bo'lamiz deb aksincha ko'proq sarf xarajat qilamiz. Mavzu davomida navbatdagi mehmonlarimizni suhbatimizga chorlasak. Assalomu alaykum. Shaxmoza keling. Arxitektor o'quvchingiz bilan birga keldingiz. Yo, bular quruvchi o'quvchim. Quruvchimi? Arxitektorman. Arxitektor nomzodi. Bu quruvchi PGS bitirganlar, hozir magistraturani birinchi kurslar, men ilmiy rahbarligimda. Va birgalikda hozir yangi loyiha ustida ish olib boryapsiz. Qishloq sharoitida uylanib energiya samarador binolar oshirish. Energiya samarador binolarni loyihalash bo'yicha dars beraman. Hamma viloyatdan bizdan magistrlarimiz bor. Kurs loyiha ishlarini shu o'zlarining uylaridan misol keltirib, uyini energiya audit qildingmi, qancha energiya ketyapti, elektr qancha? Shaxsiy tajribadan kelib chiqqan holda. Albatta, topshiriq bo'ladi, o'sha topshiriqni bajardi. Shaxnoza ham bajarganmi? Natija qanday bo'lgan Shaxnoza? Natija shu. Samarasiz sarflanganligini aniqlaganmisiz? Aniqlagan juda. Bizani taklif shunaqa bo'yaptiki, uylarni o'zini issiqlikka turg'unligi degan tushuncha bor. Shuni oshirib berish, ya'ni uy agar isitish tizimi o'chadigan bo'lsa ham uzoq mahal issiqlikni o'zida saqlab turadi. Shaxnoza, nima hisobidan issiqlik saqlab qolinadi? O'sha bizani qiladigan izolyatsion qatlamimiz hisobigada. Issiqlik himoya vositalari sifatida biz mahalliy materiallardan foydalandik. Bu o'sha ota-bobolarimiz materiallari. Bug'doy somoni foydalanamiz, qamishdan unumli joyda foydalanish kerak-da. Ota-bobolarimiz o'g'il farzandli bo'lsa, yaxshi niyat bilan qo'lini etagiga teri ekib qo'yishardi-da. Teri katta bo'lguncha o'g'il ham katta bo'ladi, keyin o'ylash uchun ikki uy bir dahliz uy solib berishardi. Xuddi shunga bir misolida biz ham ikki uy bir dahliz. Bu modeli. Bu qishloq uyining modeli sifatida qarashimiz mumkin. Eng arzon materiallardan qurilgan, qishloq aholisining ko'pchiligi, balki hammasiga, hammasi qurbi yetadigan darajada qurilgan imorat. Eng arzon uy devoriga qishog'ishni qo'llaganimiz bizda ketadigan xarajatdan 3 barobar kam ketadigan shlaka blok qo'lladik. Shlaka blok sovuq bo'ladi, ko'pchilik ishlatmaydi. Uni tashqarisidan issiqlik himoya vositasini qo'lladik. 15 sm izolyatsiya somi. 12 sm devori qalinligi, yarim g'ish devori qalinligi. Oddiy uyda isitish tizimi o'chgandan keyin 18-20 soatga qolmasdan harorat 0 ga tushib, keyin manfiy haroratga o'tib ketadi. Bizning uyimizni afzalli tomonlik issiqlik sig'imi katta bo'lganligi uchun va shloko bloklarimiz issiq muhitda turganligi uchun 2 gradus yoki 3 gradusga tushishi mumkin. 20 gradus bo'ladigan bo'lsa, ertalabki kelib 17 yoki 18 gradus bo'ladi. Shu uydan 5 yildan beri tajribadan o'tdi. Mana 6-yil mana grant oldik. Mana viloyatlar bilan kelishib, mavjud uylarga, misol uchun o'sha xohlovchi o'shanaqalarga tadbiq qilishimiz mumkin endi. Endi bu yerda tabiiy aholi o'rtasida savol paydo bo'ladi-da. Bu qishda isitamiz, yozda-chi? Mana biz uchun yozda uni issiqlik energiyani sovutish masalasi ham bor-da. Juda o'rinli savol. Isib ketadimi? Yozda. Yozda. Bu yilgi mana bu turgi yoz unaqa issiq bo'lmadi. O'zo yilgi yozda. O'sha magistrlarimiz bor, hali Orazimbek degan magistrim bor, Qoraqalpog'istonlik. Suni ko'raylik dedim-da, o'shani anaqaga bir hafta 10 kun o'sha xonadonida yashadi-da. Uni faqat vazifasi kechqurun tushganda, tashqi havo salqin bo'lganda derazalarni, eshiklarni ochib qo'yadi. Kunduz kuni kun isishi bilan ham eshiklarni yopib qo'yadi. Xonaning harorati 26.5-27 gradusdan ko'tarilmaydi.
tungi salqinni akkumulyatsiya qilish, yig'ib olish hisobiga uyni salqinligi saqlanib qoladi. Saqlab turish. Endi ideal uyni tasvirladingiz hozir, Mansur aka? Yo, ideal emas, o'zimizda eksperimental bor edi bu. Ha, o'tibolar uy shunaqa. Hozir o'sha janubga qaragan ayvonda turibmiz. Bu quyosh energiyasini o'zlashtirib, issiqlikka aylantirib beradigan ayvon bu. Bu romlarni men o'zim yasadim. O'sha oddiy yog'och pruslardan yashadik. Ikkilamchi savdoda bo'lgan 2 qavat qilingan oynalar. Eng arzon, eng tejamkor usuldan foydalanish. Hozir turgan joyimda 25.5, 25.6 yana qizishga qarab ketyapti uylar. Bu tajriba jaluziylar. Bu hayotda chiroyli bir narsalardan qo'llaymiz. Jaluziylar quyosh nurini issiqlikka aylantirib beradigan issiq havo tepaga ko'tariladi. Mana tekin qarab ko'tarilib ketyapti mana. 30-32 gradusgacha chiqadi endi bular. Tepaga yig'ilgan issiq havoni biz olamiz xonani isitish uchun. Buning uchun xonaga olish uchun bizda ikkita qurilmamiz bor. Birinchi qurilmamiz aqlli uy misolidagi turgan ishlaydigan eshigimiz, termorelayda ishlaydigan avtomatimiz bor. Ma'lum bir haroratga kelganda avtomat eshigini ochadi. Mana mana bu harorat bilan o'lchay degan bo'lsak, issiq havo ichkariga qarab kirib ketyapti mana. Shift ostidagi ayvonning harorati 27.5 gradusdan teng va oshadigan bo'lsa, yuqoridagi ventilyator ishlaydi-da, o'sha issiq havoni ichkariga haydaydi, xonani isitishga haydaydi. Mana hozir o'sha harorat oshdi, yuqoriga issiqlikni haydayapti. Mana ichkaridan qaraymiz. Mana qurg'oqqa qarab chiqib turibdi, issiq havo kelyapti. Buni tashqi o'zi yopiladigan qopqog'i bor. Harorat kerakli darajadan pastga tushganda ventilyator o'chadi-da, qopqog'i o'z holicha yopiladi, xonadagi issiqni chiqib ketmasligini ta'minlab beradi shunaqa. Shunda bizning uyimizda kerakli haroratni 20 gradus haroratni ushlab turish uchun 0.92 kilovat soat energiya sarflandi. Agar shu uyni o'rnida oddiy o'zimizni uy bo'ladigan bo'lsa, 2.8 kilovat soat sarflagan bo'lar edi. 3 barobar energiyani uyimiz kam sarfladi. Mavjud qishloq uylarini narxini oshirmagan holda energiya samaradorligini oshirish va elektr energiya sarfini kamaytirish. Bizni qiziqtiradigan 3 viloyat bor. Eng issiq viloyatimiz Surxondaryo, eng sovuq viloyatlarimiz Qoraqalpog'iston, Xorazm, Vodiy. Shu viloyatlarda biz xuddi shunga o'xshagan uylarni, namunaviy uylarni odamlarga qilib beramiz. Yonida oddiy uy, oldingi turgan uy, keyin bizani uyimiz. Shuni farqini ko'rishgandan keyin, qishda farqini ko'rishgandan keyin odamlarda energiya tejamkorlik tadbirlarini qo'llashga juda katta qiziqish uyg'onadi. Endi qurilish boshlagan xonadon egasining asosiy tashvishlaridan biri tezroq bitkazish, tezroq mehmonlarni kutib olish va bugungi kunda texnologiyalar shu qadar rivojlanib ketganki, agar ijtimoiy tarmoqlarga nazar soladigan bo'lsak, atigi 2 haftada ham uy qurish mumkin ekanligi haqida so'zlaydi. Keling, navbatdagi mehmonlarimizni taklif etsak. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz, marhamat. Atigi 2 hafta. Bu haqiqiy, bizda hozir bu tajriba loyihasi sifatida olib boryapmiz. Bir etajli uylarimizdan, demak, full deymiz, demak, ichki bo'yoqlari bilan, tashqi bo'yoqlari bilan, isitish tizimasi bilan, elektr tizimasi bilan umumiy ravishda 3 haftada uy tayyor o'sha klientga topshirishimiz mumkin bo'ladi. 2 etajli uylarimiz ham bor, uni 4 hafta ichida klientga topshirishimiz mumkin bo'ladi. Endi eng ko'p berilayotgan savol bu qay darajada mustahkam? Juda qisqa fursatda agar bitadigan bo'lsa. Bizani uylarimizni asosiy karkasi LSTK, yengil konstruksiya, metal konstruksiyadan yasalgan bo'ladi va u chirimaydigan, atsinkovni tayinlangan metal hisoblanadi. Eng asosiy masala konstruksiyamizni ichida bazalt qoplamasi bo'ladi. Bazalt va vata deyiladi. Bu bazalt -75 gradusdan 780 gradus issiqlikgacha chida bera oladi. Ya'ni bunga olov bergan taqdiringizda ham o'zining xususiyatini o'zgartirmagan holatda yong'inga qarshi mahsulot hisoblanadi. 3 xona, bitta sanitariya va bitta oshxonadan iborat bu uyimiz. Bizda fundament splashno fundament qo'yiladi. Demak, birinchi 10 sm betonli podgotovkamiz bo'ladi. Birinchi yer ishlarini qilib, undan keyin XPS panelimiz bor. 4 sm XPS panelimizdan 2 qavat qo'yamiz. Buni asosiy afzalliklari nimada? Demak, bu yerdan chiqayotgan zaxni tepaga chiqarmaslikdan iborat.
tayyor devor panellari, uni ichkilari, romlari, ichidagi bo'yoqlari, hatto bir dona boltgacha hammasi furada upakovanli holatda keladi. Montajchilarimiz ularni tushirib olgandan keyin montaj jarayoni boshlanadi. Aytib o'tishimiz kerakki, bu uyimizda hech qanaqa sparka ishlatilmaydi. Hammasi shu boltka va ankerlar bilan foydalangan holatda bir-biriga ulanadi. Bu ustunimizga, bu panelimizda mana bu o'sha boltkaga shaybalardan foydalangan holatda 4 ta joyda elementi kripleniya bo'ladi. Tashqi fasad materiali sifatida fibrotsement mahsulotidan qo'llaganmiz. Fibrotsement mahsulotimizning qalinligi 12 mm. Uni asosiy tarkibi sement, kvarts peshok va sellyuzadan iborat. Shuning uchun ham bu juda ham qattiq material hisoblanadi. Shuning uchun ham bu o'sha mana bu fasad materiali sifatida butun dunyoda ko'plab juda ham ko'p ishlatiladi. Bemalol urib, yonib, tepib tashlasa ham bo'ladi. Yondiradigan bo'lsa ham bu yonmaydigan mahsulot hisoblanadi. Chunki uni asosiy tarkibi o'sha sement hisoblanadi. Ovoz o'tkazish darajasi demak, g'ishtniki bilan bir xil. Devorimizdan qalinligi 12 mm'li fibrotsement, tashqi tarafdan 89 mm'li metal profilimiz bu. Shu atsinkovni, zanglamasligi uchun atsinkovni qilinadi. 50 yil, 100 yilga ham bemalol ishlab bermaydi, zanglamaydi, o'ziga nam tortmaydi metal. Undan keyin 12,5 mm'li gipsokartondan 2 qavat 25 mm. Shunda o'pshida ham devorimizdan qalinligi kelib chiqadi. Bu uylarimizdan bemalol agar o'sha klient xohish bo'ladigan bo'lsa, demontaj qilib, yig'ishtirib, yana furaga joylashtirib, boshqa joyga olib borib, yana xuddi shunaqa qilib qurib qo'yishimiz mumkin bo'ladi bunda. Amerika Qo'shma Shtatlariga borganimizda ko'rgan uylar ko'z oldimda gavdalandi, xuddi shu kabi uylar. Hamma shuna shunga o'xshatadi, chunki aynan bu texnologiya shu Kanadada, Amerikada juda ham rivojlangan bo'lgan, undan keyin Yevropaga asta-sekinlik bilan o'tib keldi. Chunki bu energiya tejovchi uylar hisoblanadi. Issiqlik o'tkazish koeffitsienti g'ishtnikidan nisbatan 2 barobar pastroq. Bu degani, demak, bu xuddi termos kabi ishlaydi. Demak, yozda sovuq, chunki tashqaridan kelayotgan issiqlikni ichkariga o'tkazmaydi. Qishda bo'ladigan bo'lsa issiq, chunki ichkarini isitganimizdan keyin ichkaridagi issiqlik tashqariga chiqib ketmasligini oldini oladi bu. Endi har bir yangilik boshida biroz shubha bilan qabul qilinadi, shubha bilan qaraladi. Umuman savollar ko'p. Bu shamolga uchib ketmaydimi? Yoki bo'lmasa ijtimoiy tarmoqlarda ham eng ko'p izoh aynan shu bilan bog'liq. Sovuqda bu ichkariga qanaqa sovuq ta'sir qiladimi? Yo'q, bu uylarning har bittasi Turkiyada TS standarti bor, Turkiya standarti va EN kodi bor, Eurokod va Bo'g'ozachi universiteti bor. Bizda hamma universitetlarda bu sinalgan sertifikatlari bilan, tekshirilgan test natijalari bilan birga sertifikatlari bilan bularni hammasini oldik va u yerda biz ham tekshirib ko'rdik. Demak, bu uylar birinchidan o'sha seismik qattiq silkinishlarga bardoshli, ikkinchidan bu uylarning qurilish texnologiyasida beton qavatini o'zida qotiriladigan qotirmalar, har bitta buriladigan bolt, gayka va anker boltlari juda ham mustahkam. Xulosa qilish mumkinki, barcha sohalar kabi qurilish sohasida ham bugungi kunda o'zgarishlar katta. Oxirgi mana shu 2-3 yil davomida qurilish sohasi yashin tezligida o'zgarib boryapti. Yangi texnologiyalar kirib boryapti, yangi ilmiy ishlar qilinyapti, tadqiqotlar amalga oshirilyapti, kadrlar siyosati o'zgaryapti. Umuman soha tubdan o'zgardi. Taqdim etgan ma'lumotlaringiz va ishtirokingiz uchun rahmat. Oqshomingiz xayrli bo'lsin.